بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل في هذه الدار النفوس الداعية وهدى بهم الأمم الطاغية فسبحانه من إله خلق الخلق ليعبدوه ما يريد منهم من رزق وما يريد أن يطعموه وأرسل عليهم رسلا مبشرين ومنذرين رهبوهم من النار ورغبوهم إلى الجنة العالية أحمده حمدا كثيرا وأشكره شكرا جميلا على أن اختار من بينهم سيد ولد آدم نبينا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ذا الحجج الساطعة فلولاه لما خلق ما سواه ولما دارت الأفلاك الدائرة ولا طارت الطيور الطائرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مهمانلار عزيز استاذلار انجمنمز اشتراكچلار مولود آي مناسبت بلن مقتدالر سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم شعار استده uyushtirilayotgan navbatdagi ilmiy ma'rifiy anjumanimizga xush kelibsiz. Avvalambor Islom.uz portali va Hilol nashr nashriyoti nomidan ushbu anjumanga tashrifingiz uchun tashakkur izhor etamiz. Ijozatingiz bilan Sarvar olam payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ning mavludlariga bag'ishlangan navbatdagi ilmiy ma'rifiy anjumanimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Odatimizga ko'ra anjumanimizni Alloh taoloning kalomini tilovat qilish bilan boshlaymiz. Tilovat qilib berishlik uchun qorlarimizdan iltimos qilamiz. Marhamat. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا جدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا
الصالحات منهم مغفرة مغفرة وأجرا عظيما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رضي الله عنك بطرجان أنجمان مزنا نبيين حبيبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بطرجان محبت مز وزاد مسنات لنور جنش بطرجان قزق شمز uzoqga ergashishga bo'lgan muhabbatimizga ziyoda bo'lishiga o'zing sabab chiqilgin. Parvardigora, bu anjumanni, bu mavludni tashkil bo'lishida bevosita rahbarlik qilib o'tib ketgan ustozimizni o'zing rahmating bilan siylagin. Bu muborak oyda, Rabiul Avval oyida u kishini haqlarida qilgan barcha xayrli duolarimizni o'zing dargohingizda qabul eylagin. Bo'ladigan ma'ruzalardan, amri ma'ruflardan, andu nasihatlardan avvalo barchamizni bunu işleyenlerine uzun mensab dahilin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bir rahmeti ya Rabbi. Malum ki bana dörtüncü encümanımız Muktedalar Seyyidi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şiarı astıda olup barlı yaptı. Muktedalar Seyyidi deyip nam kuyuluşluğu evvelen bar bu nomni Alloh taolaning o'zi Qur'oni Karimda va laqad kana lakum fi rasulillahi usvatun hasana deb, ya'ni sizlar uchun Rasulullohda go'zal o'rnak, namuna bor deb o'zi xabar berganligi, mana shu anjumanimizning Muqtadolar Sayyidi deb nomlanishligi bejizga emas, chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga ergashgan har qanday inson, u zotni yo'llarini tutgan har qanday inson ulug'likka, bu dunyoda azizlikka, oxiratda esa buyuk ne'matga erishadi. Kim u kishidan yuz o'girsa, u kishining yo'llaridan yurmasa, bu dunyoda ham, oxiratda ham halokatga uchraydi. Bu nafaqat musulmonlar, balki g'ayrimusulmonlar tomonidan ham tan olib aytilgan e'tirof hisoblanadi. Avvalgi anjumanimizda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlariga oid, u kishining hayotlaridan namunalar va ibratli voqealarni aytib o'tgandik. Shu an'anaga muvofiq bugungi anjumanimizda ham musulmon kishi bilishi va amal qilishi lozim bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlariga oid bo'lgan ma'lumotlar haqida va u zot sallallohu alayhi va sallamning sunnati mutohharalari haqida so'z yuritamiz. Zamondosh muarrix olimlardan biri har bir payg'ambarni Alloh taolo imtihon qilib, o'sha imtihondan keyin payg'ambariga bir darajani, mavqeini bergan. Ibrohim alayhissalomni Namrud olovida va boshqa payg'ambarlarni ham xuddi shunday imtihon qilib, keyin ularga daraja bergan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ham Alloh imtihon qildi va o'sha imtihondan keyin ulug' ne'matlarni ato qildi. Bu imtihon Toifga qilingan hijrat deyishgan ekan. Hozir ushbu mavzuni batafsil yoritib berishliklari uchun so'zni Mubashir Ahmad domlaga beramiz. Marhamat ustoz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم مکه ده قریش قبیله استن ترلیخ آزارلر اذیتلر تارتگانلردن کین اوندن کین امکلری سیملی ایاللری حدیچه آنامیز وفات ایتیب عامل حزن بولیب جوده قینچیلیک تارتگانلردن کین یخشی بر امیدلر بلن طایفگه قرب یونلدیلر طایفگه هجرت قیلدیلر سقیف قبیلسیدن bir nusrat olarmikinman, yordam olarmikinman. Alloh taolo meni yuborgan risolatim islom diniga ular ham iymon keltirisharmikin degan umidda Toifga hijrat qildilar.
Saqif qabilasidan o'sha paytdagi ulug'lardan bir necha kishi bilan uchrashib, ular bilan suhbatlashdilar, ularni Allohga da'vat qildilar, o'zlari keltirgan dinni bayon qildilar. Lekin kutgan natija bo'lgani yo'q, ular juda ham qattiq o'zotni rad etdilar. O'zlari kutmagan qo'pollik va yomon so'zlarni u kishiga nisbatan ishlatdilar. Voqea bu darajada rivoj topgandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Qurayshga meni kelganimmi, bu joyga kelganimmi indamay qo'yaverasizlar deganlar, unga ham ijobat qilishmadi. Balki o'zlarining o'sha qullari, yosh bolalar, shunga o'xshash kishilarni ig'vo qilib, orqalaridan quvib, masxaralab nima qilishlikka ularni qo'zg'adilar. Ular payg'ambar alayhisalomni ortlaridan quvib, masxaralab, toshlar otib, ikki muborak qadamlarini qonga belashdi. Zayd ibn Horisa u kishini himoya qilaman deb boshlari yorildi. Juda ham bir mashaqqatlar tortib, o'sha paytdagi Rabi'ani ikkita o'g'lini tokzoriga, o'sha uzumzoriga borib qolishdi-da, o'sha joyda to'xtashgandan keyin orqalaridan quvib kelayotgan mana bu masxarabozlar o'zlarining masxaralarini to'xtatishdi. Shu joyda payg'ambar alayhissalom o'tirib Allohga duo qildilarki, bu mashhur duo: Allohumma ilayka ashku dhu'fa quvvati va qillata hilati va habani ala an-nas ya arhamar rahimin anta robbul mustaz'afin va anta robbi ila man takiluni. Ey Alloh, men o'zimni quvvatimni zaifligidan, holimni ozligidan, odamlarga juda bunaqa masxara bo'lganligimdan shikoyat qilaman. Ey arhamar rohimin, ey zaiflarni parvardigori, sen mana robbimsan, kimga tayanaman? Mana shu meni masxaralaydigan kishilargami yoki dushmanimga molik qilib qo'ygansan, o'shalarga ishimni topshirasanmi degan ma'noda juda ham bir o'kinch bilan duo qildilar. Shunda ala Rabiyani ikkita o'g'li o'zi aslida u kishiga dushman bo'lsa-da, shu paytda u kishining bu hollariga rahmi kelib, bir nimada taboqda uzum jo'natdi. Voqea shunaqa bo'lib, oxirida u uzumdan yeyishdi. Uzum olib kelgan g'ulom bilan o'rtalarda suhbatlar bo'lib o'tdi. Bundan keyin jinlar keldi, jinlar bilan ham nima bo'lib, ularni ham dinga da'vat qildilar. Ular ijobat qilib, qavmlarga da'vatchi bo'lib qaytib ketishdi. Hamma ishlar tugagandan keyin payg'ambar alayhissalom Makkaga yana qaytishlikni iroda etganlarida Zayd o'zlarini quyidagi so'zlarni aytdilar: "Yo Rasululloh, ular sizni majburlab chiqarib yuborishganda yana o'sha joyga qaytasizmi?" deganlarda payg'ambar alayhissalom: "Ya Zayd, innalloha ja'ilun lima tara farajan va makhraja." Siz ko'rib turgan narsani Alloh taolo inshaalloh bu faraj qiladi, keyinchilik qiladi, bizni bu muammolardan chiqarish yo'li qiladi. Alloh taolo o'zini diniga nusrat berguvchi, nabiyini izhor qilib, hammaga g'olib qiluvchi zotdir dedilarda, shundan keyin Makkaga qaytib ketishdi. Endi bu o'sha Toifga qilingan hijratni qisqagina hikoyasi edi. Mana shu hikoyada biz ibrat olishimiz kerak bo'lgan 5ta nuqta bor. Bu nuqtalarni rahmatli Muhammad Said Ramazon Bo'tiy o'zlarini Fiqh Sirati Nabaviyya kitoblarida bayon qilganlar. Biz vaqtimiz cheklanganligi uchun o'shalardan 3ta muhim nuqtaga to'xtalib o'tamiz. Birinchisi, payg'ambar alayhissalom turli xil mashaqqatlar, qiyinchiliklar tortdilar. Xususan o'sha nimaga Toifga borganlarda ham mana shunday qiyinchiliklarni ko'rdilar. Buni Muhammad Said Ramazon Bo'tiy aytadilarki, odamlarga tabliğiy amallari jumlasidandir dedilar. Fakama annahu ja'a yuballighuna al-aqidata as-sahidata anil kawni wa khaliqihi wa ahkam al-ibadati wal akhlaqi wal muamalat kazalika ja'a yuballighul muslimina ma kallafahum Allahu bihi min wajibi as-sabri wa yubayyinu lahum kayfiyata tatbiq as-sabri wal musabarati allazaini amara bihima fi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu. Demak, bu payg'ambar alayhissalomni mana shunday holatlarga tushishlari ham xuddi koinot va uning xoliqi haqidagi sahih aqidani bayon qilishga o'xshash, ibodat, axloq, muomalat hukmlarini bayon qilishga o'xshash, payg'ambar alayhissalomni bu holatlari ham bizga sabrni qanday qilib sabr qilishlikni tatbiqiy ko'rinishi deb aytadilar muallif.
Masalan bizga Payg'ambar alayhissalom o'sha amallarni ko'rsatib turib, sollu kama ra'aytumuni usollidilar. Men namoz o'qiganimdek, ana shunday namoz o'qiysizlar va hamma namozni ahkomlarini, ko'rinishlarini bayon qilib berdilar. Yoki haj amallarini ko'rsatib, xuzu anni manasikakum. Mandan o'zingizni haj ibodatlaringizni mana shunday ravishda o'rganing dedilar. Va binan ala hazal mabda nasahu qasa amru anva'il mihani fi sabili da'vati liyaqula bi lisani halihi li jami'i du'ati min ba'dihi. Endi xuddi mana shularga o'xshab o'zlari tortgan mashaqqatlar, ularga sabr qilishni ko'rsatib berdilar-da, isbiru kama ra'aytumuni asbiru. Xuddi men sabr qilgandek endi sabr qiling demoqchi bo'ldilar bu bilan. Va yubayyina anna sabra va musara'ata ash-shada'id min ahammi al-mabadi' al-islam allati bu'isa biha ila an-nasi kaffatan. Bu bilan bayon qilib berdilar-ki, sabr va mashaqqatlarga qarshi kurashish bu islomni eng asosiy mabodi asoslaridan ekanligini bayon qilib berdilar. وربما يتوهم من اطلع على ظاهر سيرته هجرته عليه الصلاة والسلام إلى الطائف أنه صلى الله عليه وسلم قد غلب على أمره هناك. إند من شو طائفتاگه حالتن كورگن كشي پیغمبر عليه السلام اوز اشلرگه مغلوب قالدلار تسلم بولدلار شو ازيتلردن آخر جدا قين احوالگه چوب قالدلار دب ويلش ممكن شنو چون هم yuqorida biz bayon qilgan duoni qildilar, juda ham zaroat bilan o'sha duoni qildilar deb o'ylab qoladi. Lekin haqiqatda Payg'ambar alayhissalom bu mashaqqat, bu qiyinchiliklar, bu musibatlarni rozi bo'lgan holatda qabul qilgandilar. Agar xohlasalar, o'sha ortlaridan azor berib kelgan, masxara qilib kelgan kishilarni jazosini berib qo'yishlari ham mumkin edi. Chunki bunga boshqa bir rivoyatlarda kelgan voqea dalolat qiladi. Hatto o'sha ortlardan Jabroil alayhissalom kelib, Alloh taolo tog' farishtasiga buyurdi, xohlasangiz mana shu tog'i ularni ustiga ag'darib tashlaydi degan nimada ham Payg'ambar alayhissalom rozi bo'lganlari yo'q. Demak, qo'llardan kelib turib ham, demak, shu ishni qilganlari yo'q. Bundan ma'lum bo'ladiki, u joyda o'z ishlariga mag'lub bo'lganliklari noto'g'ri tushuncha. إذن فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلم أصحابه وأمته من بعده بما كان يلاقيه الصبر بل وفن الصبر أيضا على جميع الشدائد والمكاره في سبيل الله. Bu joyda o'sha hammasiga sabr qilib turishlardan maqsad yuqorida aytganimizdek ummatga sabr qilishni o'rgatishlik. Agar shunchalik sabr qilish o'rgatish bo'lar ekan, unda Payg'ambar alayhissalom nimaga qo'llarini osmonga ko'tarib bu darajada iltijo bilan duo qildilar? Bu duoning unda ma'nosi nima bo'ladi? degan savol bo'lishi mumkin. Javob shuki, anna shakva ila Allohi ta'abbud. Bunday shikoyat qilinishligi bu bandalikni izhor qilishlik. Va zaro'atu lahu va tazallul ala babihi taqarrub va ta'a. Alloh taoloni bu eshigini oldida o'zini xor tutib duoga qo'l ochishlik bu qurbatdir, to'atdir. Valil mihani val masoib hikam. Mashaqqatlar, musibatlarning o'ziga yarasha hikmatlari bor. Min ahammiha annaha tasuqu sahibaha ila babillahi ta'ala. Mana shunday musibatlarni eng muhim hikmatlardan biri shu musibat egasini Alloh taoloning ishiga yetaklaydi. Va tulbisuhu jilbab al-ubudiyyati lahu. O'sha bandaga bandalik kiyimini kiydirib qo'yadi. Falaysa izan bayna as-sabri ala al-makarih va ash-shakwa ila Allohi ta'ala ayyu ta'ariz. Demak, mana shundan ma'lum bo'lyaptiki, odam o'zi xohlamagan narsalarga sabr qilish bilan Alloh taologa shikoyat qilishni o'rtasida hech qanday ziddiyat yo'q. Balil voqi' anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kana yuallimuna fi hayatihi kila al-amrayn. Balki voqelik Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mana shu ikkita holatda ham ikkita ishni bizga nima o'rgatyaptilar. Fa kana bi sabrihi shadid ala al-mihan yuallimuna anna hazihi hiya vazifatul muslimin amma. Demak, mashaqqatlarga, qiyinchiliklarga sabr qilishlik bu musulmonlarni, umuman musulmonlarni vazifasi, xususan Alloh taologa chaqiruvchi zotlarning vazifasi. Va kana bi tuli ziroatihi va iltijoihi ila Allohi taala yuallimuna vazifatal ubudiyati va muqtazoyatiha. Endi uzoq duo qilib turishlari, Alloh taologa iltijo qilishlari bilan esa bizga bandalik va u taqozo qiladigan vazifalarni bizga o'rgatmoqchi bo'ldilar. الا ان النفس البشريه مهما تسامت فهي لا تتجاوز دائره بشريتها على كل حال والانسان مجبول في اصل فطرته على الاحساس والشعور انسان نفسه qanchalik u yuksaklarga chiqqan bo'lmasin
baribir har qanday holatda o'zining bashariy doirasidan tashqariga chiqa olmaydi. Inson tabiatan his qilishlikka, shuur qilishlikka yaratilgandir. Va ash-shuur bi lazzatin na'imi va ash-shuur bi alamil azob. Ne'matlar lazzatini his qilish, azob alamini his qilish. Va huwa majbulun ala rukuni ila al-awwal fal faz'a min as-sani. Birinchisiga borib suyanishlikka yaralgan bo'lsa, ya'ni ne'matlarga intilishga yaralgan bo'lsa, ikkinchisi azobdan, qiyinchilikdan, mashaqqatdan tortilishga, o'zini olib qochishlikka yaralgan. وهذا يعني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى وهو يوطن نفسه لتلقي كل أنواع الضر والعذاب في سبيل ربه فهو مع ذلك بشر. فأمر عليه السلام وزلنا وش ربلار تمان ربلار يولد كلا دين عذاب وزار لرجع هر برجع تيار قلب ألجان بول سلر ده لكن زار لردن ألم لندلر نعمت لردن راحة لندلر. ولكنه مع هذا يفضل الضر مهما كانت آلامه. Lekin shu bilan birga alami og'rig'i qanchalik qattiq bo'lmasin, mashaqqatli ishlarni afzal bildilar. Alanni aymi mahma kanat lazaizuhu. Ne'matlarni lazzati qanchalik kuchli bo'lsa-da, ulardan ko'ra, demak, qiyinchilikni afzal bildilar li vajhi robbihi. Robbilarini roziligi uchun. Bu, demak, birinchi olingan dars bo'ldi. Ikkinchisi o'sha Usama ibn Zaydni, Zayd ibn Usamani Payg'ambar alayhisalomni himoya qilib, atroflarda o'sha masxara qilayotgan, irma qilayotgan insonlardan himoya qilganliklari hodisasi. Unda ham bizga juda ham bir katta dars bor. U dars o'zimizga bosh bo'lgan bizga yo'l ko'rsatib turgan zotlarni himoya qilishlik masalasi. Har qanday holatda ham jonimiz hisobiga bo'lsa ham, molimiz hisobiga bo'lsa ham, mana shunday qilishlik biz ummatga vazifa ekan. Shu kunlarda payg'ambar alayhisalomni o'zlari yo'q bo'lganlari holda biz buni qanday tatbiq qilamiz degan savol bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha payg'ambar alayhisalomni xalifalari bo'lgan, o'rinbosarlari bo'lgan olimlarni himoya qilish, ularni yo'llarida, ularni olib borayotgan ishlarda yordamchi bo'lish, yonlariga kirish, mana shunday ishlarni qilishlik bilan amalga oshirsa bo'ladi. Uchinchi darsimiz payg'ambar alayhisalomni shunchalik qiyinchilik Makkadan qovulib, shunchalik qiyinchilik bilan qovulib, mashaqqatlar tortganlarga qaramay, yana ortga qaytishlikni iroda qilganliklari. O'sha joyda Yo Rasululloh Zayd ibn Xorisani, Yo Rasululloh sizni quvib solishgan bo'lsa ham, yana o'sha joyga borasizmi degan so'zlari bu e'tiborga molik nuqta. Bunda biz nimani ko'ramiz? Bunda o'sha Alloh taoloni risolatini yetkazmoqchi bo'lgan zot va u kishiga u kishidan keyin xalifa sifatida ko'rilgan ulamolar shu Alloh taoloning dinini butun ummatga, millatga yetkazaman deb harakat qilgan zotlar hech qachon tushkunlikka tushmasliklari, yo'llarda sabot bilan davom etishlari kerakligi masalasi ko'rinadi. والفائدة التعليمية لنا في هذا الأمر هي ألا تصدنا المحن والعقوبات التي تكون في طريق الدعوة الإسلامية عن السير ولا أن لا تبص فينا روح الدعوة والكسل معنى شو إشتان بز على دينان تعليمي فايدان مز قينشليك ومشاقتلار يولدك تسقلار بز يولد يرشتان تختتب قول مسلي كريك بلاد Bizda dangasalik, tanballik ruhini paydo qilmasligi kerak bo'ladi. Madumna nasiru ala hadin minal iman billahi va tawfiqihi. Alloh taoloning ko'rsatmasi bilan, uning tawfiqi bilan yo'lda yurar ekanmiz, biz mana shunda ishlarni qilmasligimiz kerak bo'ladi. Faman istamadda al-quwwata minallohi jadirun bihi alla ya'rifa lil-ya'si wal-kasali ma'nan. Kim Alloh quvvatni Alloh taolodan olayotgan ekan, u demak umidsizlikka tushmasligi dangasalik qilmasligi kerak bo'ladi. Iz madamal huwa al-amir fala shakka annahu huwa an-nasir aydan. Shu joyda muallif juda ham muhim bir qoidani bayon qilib aytadilar-ki, modamiki
shu da'vatchiga, Alloh taoloning yo'liga chaqiruvchiga buyuruvchi zot Alloh ekan, shak shubha yo'qki, nusrat berguvchi ham uning o'zidir. Inson nimagaki harakat qilayotgan bo'lsa, o'sha ishi Alloh taoloning buyrug'i bilan amalga oshayotgan ekan, albatta nusratni uni o'zi beradi. Noumid bo'lmaslik kerak. Va innama yata'atta at-takhazul wal kasal wal yas bi sabab al-uqubat wal mihan allati ta'tarizu subul wal mabadi al-ukhra allati lam ya'mur biha Allahu azza va jalla. Endi o'sha dangasalik, toyishlik, holdan toyishlik, umidsizliklar esa Alloh taolo buyurmagan boshqa ishlarda yuzaga kelishi mumkin xolos. إذ في مثل هذه الحال يركن العاملون إلى قوتهم الخاصة بهم وجهودهم التي يستقلون بها. چونكي بناقانجي باشقا إشلار بلان مشغول بولغان كشلار وزلارنين خاص قوات لارجا وزلار مستقل بولغان حت حركات لارجا جنا تياندلار. ومعلوم أن كل ذلك محدود بنطاق بشري معين. معلوم كي إنسان وزن مستقل حت حركات لار خاص قوات معين بشري نقطة جنا چگر لنجان اندا يوغو طالبايد. لكن الله taologa suyanib, Alloh taoloning buyrug'i bilan harakat qilayotgan har bir inson o'zini o'sha bashariy mahdud nuqtasidan tashqariga chiqa oladiki, chunki Alloh taoloning u nimasiga, madadiga, nusratiga loyiq insonlardan. Allohumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rahmat domla, Alloh taolo ilmiy faoliyatingizga muvaffaqiyatlar ato qilsin. Din va millat manfaati uchun olib borayotgan sa'y harakatlaringizda Allohning o'zi madadkor bo'lsin. Mana ustozimiz hozir Toifga qilingan hijrat haqida chiroyli foydalarni bizlarga bayon qilib berdilar. Mana shu Toifga qilingan hijrat haqida mustashriqlardan biri payg'ambarimizni mana shu harakatlarini bayon qilib turib fa innahu fashala degan ekan. Ya'ni u omadsizlikka uchradi degan ekan. Shunda islom ulamolari o'sha mustashriqqa raddiya berib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bu hijratlari, Toifga qilgan hijratlari aslida katta yutuq bo'ldi. Buning dalili Alloh taolo u kishiga mana shu Toifning hijratining ketidanoq merojga chiqishni nasib qildi. Hijrat yo'lini ochib berdi va ketma-ket muvaffaqiyatlarga uchradilar. Bu demak aslida omadsizlik emas, Alloh tomonidan berilgan buyuk nusrat edi degan ekan. Yana bir eng muhim nuqta, boya so'zimizni boshida aytdikki, Alloh taolo har bir payg'ambarni imtihon qildi. Payg'ambarimizning imtihonlari u kishiga berilgan mashaqqat, qiyinchilikdan keyin ummatlariga qilinadigan duo edi. Misol uchun Nuh alayhissalom shunaqa imtihonda Robbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyaro. Yer yuzida bironta kofirni qoldirmagin, yo'q qilgin degan ekanlar. Yoki Musa alayhissalom shunaqa holat uchraganda Robbana tmis ala amvalihim vashdud ala qulubihim. Allohim bularni mol mulkini yo'q qilginu qalblariga qattiqlikni solgin degan ekan. Va payg'ambarimizga mana shu imtihon bo'lganda Jabroil alayhissalom rivoyatlarda keladiki, xohlasangiz mana shu ikkala tog'ni sizga zulm qilgan qavmni ustiga yoppasiga tushiraman deganda payg'ambarimiz yo'q degan ekanlar. Ularga duoyi xayr qilgan ekanlar. Uning natijasi mana hozirgacha aytishadi, Toif ahlida payg'ambarimizni duo qilganlarning barakasi bor deyishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga ergashish, u kishiga muhabbat qo'yish har bir ummatman degan kishini ummatman degan kishida topilishi kerak bo'lgan sifat hisoblanadi. Payg'ambarimiz muborak hadislarda kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba dedilar. Hamma ummatim jannatga kiradi-yu, menga bo'ysunmaydiganlari jannatga kirmaydi dedilar. Bosh tortganlari jannatga kirmaydi deganlarida sahobalar
va man aba ya rasululloh deganda man ato ani dakhalal janna va man asoni faqat aba. Kim menga itoat qilsa jannatga aniq kiradi. Itoat muhabbat va ergashish bilan bo'ladi. Va kim menga itoat qilmagan bo'lsa ana o'sha bosh tortgan degan ekanlar. Mana shu mavzuni bizlarga batafsil yoritib berishligi uchun sizni Mulla Xolmirza Jome masjidining imom xatibi va Islom instituti mudarrisi Hasanjon domlaga beramiz. Marhamat domla. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, payg'ambarimiz sarvari koinot Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam islom ummatiga muhabbat maktabini yaratib berib ketdilar. U zot Alloh va rasuliga qanaqa muhabbat qo'yishlik kerak? Mu'min musulmonlar bir-biriga muhabbatli bo'lishligi kerak. Mana shu mavzuda o'zlarini yuksak ta'limotlarini sizu bizlarga o'rgatib ketdilar. Ana shu ta'limotlardan biri Hazrati Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi va validihi wan-nasi ajma'in. Ya'ni payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu hadislarining ma'nosi shundan iboratki, men unga o'z bola-chaqasi va ota-onasi va dunyodagi barcha insonlardan ko'ra sevikli bo'lmagunimcha sizlarni birortalaring haqiqiy mukammal mu'min bo'la olmaysizlar dedilar. Ulamolar aytadilar, muhabbat 3 xil bo'ladi. Birinchi muhabbat bu ta'zim muhabbati, ulug'lashlik muhabbati. Misol uchun ota-onaga bo'lgan muhabbat. Bu ulug'lashlik muhabbati. Ikkinchi muhabbat esa mehr shafqat muhabbati. Bu farzandlarga, bola-chaqaga bo'lgan muhabbat. Uchinchisi esa isti'bob bo'lgan, fazilat bo'lgan muhabbat. Bu boshqa insonlarga nisbatan muhabbat. Lekin Allohning rasuliga bo'lgan muhabbat mana shu 3 turdagi muhabbatdan yuqori bo'lishligi kerak. Ba'zi insonlarda savol tug'ilishligi mumkin. Mana shu hadisni o'qib, ahli ilmlarda, ahli hikmatlarda tug'ilmasa-da, avomlarda mana shu savol tug'ilishligi mumkin. Ota-onam meni dunyoga kelishligimga sababchi bo'lgan bo'lsa, men uchun eng yaxshi odam bo'lsa, bola-chaqam meni ko'zimni oqiyu qorasi bo'lsa, nima uchun men Rasulullohni bulardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rishligim kerak degan savol har bir insonni qalbini chulg'ashligi mumkin. Unga janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan Hazrat Umar radhiyallohu anhu o'rtalaridagi bo'lgan voqea javob bo'ladi. Bir kuni payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrati Umar radhiyallohu anhu uzoqni suhbatlarida turganlarida payg'ambar alayhi salatu vasallamga qarab Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytdilarki, ey Allohning rasuli, men dunyodagi barcha narsadan ko'ra sizni yaxshi ko'raman. Sizga bo'lgan muhabbatim dunyodagi barcha narsadan ko'ra bo'lgan muhabbatdan ko'ra yuqori. Lekin o'z nafsimdan ko'ra, o'zimdan ko'ra sizni yaxshi ko'rmayman dedilar. Sahobalar hayron qolishdi. Umar shu gapni gapirdimi deb hayron bo'lib o'ylanib qolishdi. Ana shu suhbatni o'zida yana Hazrat Umar radhiyallohu anhu janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qarata javob berganlar. Lekin undan oldin payg'ambar alayhi salatu va salom Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga mana shu gapni aytdilar. La wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Jonim qulida bo'lgan zotga qasamki, ey Umar, agar men o'zingizdan ham ko'ra siz uchun mahbubroq, sevikliroq
bo'lmasam siz haqiqiy mu'min bo'lolmaysiz dedilar. Shunda Hazrati Umar radhiyallohu anhu biroz vaqt o'tgandan keyin al-ana ya Rasululloh. Ey Allohning rasuli, men ana endi o'zimdan ko'ra ham sizni ko'proq yaxshi ko'raman deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam al-ana ya Umar. Ey Umar, ana endi iymoning mukammal bo'ldi deganlar. Bu hadisni biroz sharhlashlikka to'g'ri keladi. Ulamolar aytadilarki, muhabbat ikki xil bo'ladi. Birinchisi tabiiy muhabbat. Masalan, inson o'zini o'zi yaxshi ko'rishligi bu tabiiy muhabbat. O'zi xohlasa, xohlamasa bunga fikr yuritishligi shart emas. O'zini jonini, o'zini sog'lig'ini, o'zini manfaatini hammadan yuqori ko'radi. Bu tabiiy muhabbat. Ammo ikkinchi muhabbat turi bu aqliy yoki iqtisobiy muhabbat. Inson aql yuritganidan keyin anglab yetib qo'yadigan muhabbat bu aqliy iqtisobiy muhabbat deyiladi. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan mana shu aqliy muhabbatni so'ragan edilar. Mana shu aqliy muhabbatni talab qilgan edilar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhi salatu vasallamga men o'zimdan ko'ra sizni yaxshi ko'rmayman deganlaridan keyin o'zlariga o'zlari savol berdilar. Shorihlar keltirishadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu o'z nafslariga xitob qilib aytdilarki, "Ey Umar, sen Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga uchrashib, unga Allohga iymon keltirishlikdan oldin qanaqa Umar eding? Zalolat batqog'ida yurgan Umar emasmiding? Agar shu ketishda Robbingni huzuriga, agar shu holatda o'lib dunyodan o'tib ketsang, ahvoling nima bo'lardi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rganingdan keyin nimaga erishding? Ikki dunyo najotini topmadingmi? Sen nahotki Rasulullohni o'zingdan ko'ra yaxshi ko'rmasang, nahotki Rasululloh sen uchun o'zingdan ko'ra mahbubroq bo'lmasa, degan savolni o'zlariga berib, aqlan tafakkur qilib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni o'zlaridan ham ko'ra yaxshi ko'rishlikka loyiq zot va u zotning muhabbati yuksak maqomda bo'lishligini mulohaza qilib bo'lganlaridan keyin al-ana ya Rasululloh. Ana endi o'zimdan ham ko'ra sizni yaxshi ko'raman, ey Allohning rasuli dedilar. Dunyoda bizni ota-onamiz ham, bola chaqamiz ham, o'zimiz ham mana shu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam keltirgan din tufayli najot topamiz. Ana shuning uchun bu zot shundoq yuksak muhabbatga sazovor zot bo'ladilar. Ulamolar aytadilarki, muhabbatning samarasi nima? Muhabbatning samarasi Rasulullohga qo'yilgan muhabbatning samarasi u zotga ergashish. Muhabbat bo'lmasa ergashib bo'lmaydi. Ulamolar aytadilar, bir kishi boshqa bir insonni yaxshi ko'rib qoladigan bo'lsa, ana undan keyin unga ergasha boshlaydi. U yaxshi ko'rgan narsalarini yaxshi ko'radi va u yomon ko'rgan narsalarini yomon ko'radi. Hazrati Anas radhiyallohu anhu tabiatlarida qovoqni o'zlari yaxshi ko'rmasdilar. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yaxshi ko'rganliklari uchun yeganlar, iste'mol qilganlar va yaxshi ko'rganlar. Azizlar, payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatimiz juda yuqori maqomda bo'lish kerakligini anglab yetdik. U zotga bo'lgan muhabbat haqida biz juda ko'p gapiramiz. Bong uramiz. Biz Rasulullohni yaxshi ko'ramiz deymiz. Lekin u zotga bo'lgan muhabbat, payg'ambar alayhissalotu vasallamga bo'lgan muhabbatni maqomini, darajasini, qiymatini biz qayerdan bilamiz? Agar biz u zotni ko'proq sunnatlariga amal qiladigan bo'lsak, demak u zotga ergashamiz. Agar tark qilgan bo'lsak, demak u zotga muhabbatimiz yaxshi emas. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam azizlar payg'ambarlarni sayyidi bo'lganlar. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashishlik uchun u zotni yaxshi ko'rishligimiz kerak. U zotni yaxshi ko'rishligimiz uchun u zotni yaxshi tanib olishligimiz kerak. Inson tanimagan insoniga muhabbat qo'ymaydi. Mana shu o'tirishlarimiz, mana shu ilmu anjumanlar
janobi rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayotlarini o'rganishlik natijasida, u zotni Alloh taoloning huzuridagi maqomlarini o'rganishligimiz natijasida ummatga bo'lgan muhabbatlari, shafqatlari va jonkuyarliklarini anglaganimizdan keyin u zotni yaxshi ko'rib qolamiz. Payg'ambarimiz janobi rasululloh sallallohu alayhi va sallam maqomlari va ummatga bo'lgan muhabbatlarini namunasi sifatida bitta narsani eslatib o'taman. Payg'ambar alayhi salatu vasalom o'zlari keltirgan hadis, katta shafoat hadisi bor. Mana shu hadisda zikr qilinadi. Xaloyiq mahshar maydonida to'planib juda qiyin ahvolga tushib, Alloh bilan o'zlarini o'rtalarida bir shafoatchini qidirib qolishadi. Odam alayhi salomga, Nuh alayhi salomga, Ibrohim, Musa, Isa alayhimussalomlarga borib, Alloh bilan xaloyiqni o'rtasida turib shafoat qilishlikni so'rashadi. Shunda hammalari bosh tortadi. Lekin janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelganlarida bu zot o'zlari aytadilarki, "Men Robbimni arshini tagiga borib sajdaga yiqilaman." Va Allohga shunchalik go'zal duolar, hamdu sanolarni aytamanki, Alloh uni o'zi menga ochib beradi va ilhom qiladi. Undan keyin ham, bundan oldin ham bunaqangi go'zal hamdu sanolarni men aytmaganman. Shunda Robbim, "Ey Muhammad, boshingizni ko'taring. Nima so'ramoqchisiz, so'rang. Shafoat so'ramoqchimisiz? So'rang, men shafoatga izn berdim" deganlarida janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Ummati, ummati, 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 ummati." 3 marotaba ummatim, ummatim degan nidoni qiladilar. Shunda Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamga, "Ey Muhammad, jannatni o'ng eshigidan o'z ummatlaringizni hisob kitobsiz jannatga kirgizing. Qolgan eshiklaridan esa boshqa ummatlarga sherik bo'lib kirishadi." Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, "Allohga qasamki, jannatning bir tabaqasi bilan ikkinchi tabaqasining orasi Makka bilan Hajar yoki Makka bilan Busro oralicha bo'ladi" deganlar. Ota boladan qochadigan, aka uka bir-biridan qochadigan, er xotin bir-biridan qochadigan kunda Payg'ambar alayhi salatu vasallam ummatim dedilar. Boshqa payg'ambarlar "nafsim, nafsim" degan kunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam "ummatim, ummatim" dedilar. Nahotki bu zotga muhabbat qo'ymasak, bugungi kunda bizni qalbimizni boshqa muhabbatlar egallab olgan. Dunyo muhabbati, joh muhabbati, shunga o'xshagan muhabbatlar ko'pligi sababli biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni kam eslab, boshqa narsalar bilan, boshqa narsalar muhabbati bilan mashg'ul bo'lib qolganmiz. Aslida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan bizni oramizni bog'lab turguvchi narsa bu muhabbat. Muhabbat nima? Muhabbat bu ko'zdan oqadigan qaynoq ko'z yoshlar. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uchun umrimizda necha marta yig'laganmiz. Muhabbat bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan o'kinch va sog'inchdir. Biz bir kunda necha marta Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sog'inamiz? Muhabbat bu qalbdagi iztirobdir. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tilimizda yod etganimizda qalbimiz iztirobga tushadimi, yo'qmi? Azizlar, aslida janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muhabbat qo'ysak, u zotga ergashamiz. U zotga ergashishligimiz esa Allohning muhabbatiga noil bo'lishligimizdir. Alloh subhanahu va taolo Qur'on azim o'shanda marhamat qilib aytadiki: "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh va yaghfir lakum dhunubakum wallohu ghafurur rahim." Ey Muhammad, siz ularga ayting, agar sizlar Allohni yaxshi ko'rsalaring, menga ergashinglar. Shunda Alloh sizlarni yaxshi ko'radi va sizlarni gunohlaringni kechiradi. U gunohlarni kechirguvchi rahimli zotdir. Biz u zotga payg'ambar alayhi salatu vasallamga muhabbat qo'yib, uni natijasida u zotga ergashib, ana undan keyin eng oliy maqom, eng oliy maqsad bo'lmiş
Rabbimizning muhabbatiga yetib boramiz. Rabbimizning muhabbatiga yetib borganimizdan keyin ahvol nima bo'lishligini hamma yaxshi biladi. Parvardigori olamin o'zini bitta bandasini yaxshi ko'rib qolsa, u bandasini e'lon qiladi, yaxshi ko'rganligini osmon ahli va yer ahli ham yaxshi ko'radi. Mu'minning asosiy maqsadi Parvardigorning muhabbatiga erishishlik bo'lsa, u muhabbatga erishishlik uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yaxshi tanimiz, tanishimiz kerak, muhabbat qo'yishligimiz kerak, keyin o'z zotga ergashishligimiz kerak. Ana undan keyin Robbimizning muhabbatiga yetib boramiz. Alloh haq subhanahu va taolo hammamizni u zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga haqiqiy muhabbatli ummat bo'lib qiyomat kunida shafoatlariga muyassar bo'lishligimizni o'zi nasib o'ruz aylagan bo'lsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Rahmat domla. G'aflatda qolgan qalblarni uyg'onishiga sabab bo'ladigan chiroyli suhbatingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Alloh taolo o'zi sizni o'z hifzu himoyasida asrasin. Tarix kitoblarida kalbun yahmi rasulahu yoki boshqa ba'zi kitoblarda hubbul kalb li rasulihi deb bir unvonda chiroyli bir voqeani keltirishgan. Bu voqeani Ibn Hajar o'zlarining kitoblarida zikr qilib o'tganlar. Mo'g'ul podsholaridan biri bir davlatni bosib olgandan keyin o'sha davlatdagi nasroniy rohiblar tamalluq qilib shu podshoni o'zimizni dinimizga kirgizaylik deb odillariga sovg'a salom bilan kelishgan. Sovg'a salom bilan kelib, har biri o'z chiroyli shirin so'zlarini aytib podshoni maqtaganda bir rohib podshoni maqtab turib ketidan islomni payg'ambarimizni qoralagan. Shunda podshoni oldida ovchi boylangan it bor edi dedi muarrix o'sha voqeani zikr qilayotgan odam. Uni payg'ambarimizni haqorat qilishni boshlagani bilan bog'liqlik holatda edi, ipni uzib haligi rohibga tashlandi dedi. Haligi rohibdan uni qiynalib ajratib olganlaridan keyin rohib aytadiki, bu itni hatto harakatini men uning egasiga qo'limni ko'tarib bir ikki so'zni aytganimda egamga hujum qiladi deb o'ylab menga tashlandi dedi. Yana itni mahkamroq bog'lab qo'yishadi. Shundan keyin yana u so'zda davom etib payg'ambarimizni haqorat qilib yomon so'zlar bilan podshohga payg'ambarimizni yomonlaydi. Shunda haligi it yana o'sha ipni uzib shunday qattiq ishlagan ekanki, to rohibni joni uzildi, keyin it uni o'z holiga qo'ydi deydi muarrix. Shunda yon atrofdagi rohiblar haqiqatni tan olib aytadiki, bu itni rohibni tishlab jonini olganining asosiy sababi bu haq payg'ambarni so'kdi. Haq payg'ambarni so'kkani uchun iti o'z payg'ambarini himoya qildi deganda o'sha podshoh va uning yon atrofidagi 40 ming, ba'zi tarix kitoblarida 90 ming degan hamma lashkarlari islomni qabul qilgan ekan. Mana payg'ambarimizga bo'lgan muhabbat har bir kishida juda o'tkir bo'lishi, haqiqiy muhabbat bo'lishligi lozim ekan. Endi an'anamizga muvofiq Imom Barzanjiy rahmatullohi alayhining qalamlariga mansub Mavlidi Sharifdan bir necha muattar lavhalarni tinglaymiz. Marhamat qora. Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ushbu majlis mavlud yig'inlarimizda Imom Ja'far Barzanjiy rahmatullohi alayhining asarlaridan ayrim bandlarni o'qib kelyapmiz. Bugun o'sha asardan 8-chi atrni o'qimoqchiman hozir men. Bu atrda Rasul akram alayhissalotu vasallamning go'daklik davrlari zikr qilingan. U zot alayhissalotu vasallam bir kunda bir oylik ulg'ayardilar.
9 yoshga kirgan 9 oyliklarida fasih ravon gapira boshlaganlar, 10 yoshlarida esa bolalar bilan kamon otib ko'chada o'ynab yuradigan holatga kelganlar deb zikr qilinadi. Shu bilan birga bu atirda Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning hayotlaridagi muhim voqealardan biri Shaqqsadr, ya'ni u zotning ko'kishlari yorilishi voqeasi zikr qilinadi. U zot Halima onamizning huzurlarida o'ynab yurgan 4 yosh vaqtlarida farishtalar tushib u zot alayhisolatu vasallamning ko'kishlarini yorib, o'rni shaytonni nasibasini olib, o'rniga ilmu hikmat, iymonni joylashtirganlari zikr qilinadi. Shu bilan birga Ibn Hibbonning rivoyatlarida kelgan qo'shimcha ham bor. Rasul akram alayhisolatu vasallamni ummatlaridan eng afzal kishilar bilan tarozida tortilganda u zotning darajatlari ularning mingtasini darajatidan ustun kelgani aytiladi. Keyinchalik payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lganlaridan keyin Halima onamizni ikrom, izzat ikrom qilganlari Hunayn kunida. Payg'ambar bo'lishlaridan oldin Hadisha roziyallohu anha bilan birga yashab turgan vaqtlarida Halima onamizga moddiy yordamlar qilganlari ham zikr qilinadi. Va alal oqibat Halima ona o'z eri bilan birga, farzandlari bilan birga islomni qabul qilgani bilan ushbu atir nihoyasiga yetadi. Ushbu mazmunni biz Imom Ja'far Barzanjiyning satrlarida o'qiymiz, eshitamiz. بسم الله الرحمن الرحيم وكان صلى الله عليه وسلم يشب في اليوم شباب الصبي في الشهر شباب الصبي في الشهر بعناية الربانية فقام على قدميه في ثلاث ومشى في خمس وقويت في تسع من الشهور بفصيح النطق قواه وشق الملكان صدره الشريف لديها وأخرجا منه علقة دموية وأزالا منه حظ الشيطان وبالثلج غسلا وملآه حكمة ومعاني إيمانية ثم خاطاه وبخاتم النبوة ختما ووزناه فرجح بألف من أمته أمة الخيرية ونشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف من حال صبا ثم ردته إلى أمه وهي به غير سخية حذرا من أن يصاب بمصاب حادث تخشى ووفدت عليه حليمة في أيام خديجة السيدة الرضية فحباها من حبائه الوافر بحياة وقدمت عليه يوم حنين فقام إليها وأخذته الأريحية وبسط لها من ردائه الشريف بساط بره وندى والصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية وقد عدهما في الصحابة جمع من ثقات الرواة عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديم من صلاة وتسليم
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وقد كان مولانا صلى الله عليه وسلم كثير تواضع شديد حياء، وقد كان مولانا كثير التواضع شديد حياء، رافعا خرق قمصان، ويخصف نعليه ويحل بشاته ويخدم أهليه برفق وإحسان، يحب مساكينا يعود مريضهم، يشيع موتاهم، يواري بأكفان، ويقبل ذا عذر يماشي أراملا، يواسيهم برا يماشي لعبداني. لقد ملئت منه الملوك مهابة، ومهابهم بل لم يخف بأس سلطاني، ويغضب لله الكريم، ويرتضي لما يرتضيه زاجرا أهل عصياني، ويمشي وراء الصحب في السر قائلا: دعوا الظهر للأملاك مع كل روحان، وقد ركب الهادي بعيرا وبغلة كذا فرسا إذ كان سيد فرسان، إذ كان سيد فرسان، وقد ركب الهادي بعيرا وبغلة كذا فرسا إذ كان سيد فرسان، وكان يقل اللغو ويبدأ ملاقي بخير تحيات يحيي بإعلان، يطيل صلاة خطبة جمعية يقصرها لكن بأكمل أركان، ويألف للأشراف يكرم فضيلا، ويمزح حقا مع نساء وغلمان، يقول بما يرضى الإله ما قاله فداء فؤادي بل وروحي وأنساني، وروحي وأنساني،
هو الشمس في حسن هو البدر رونقا محياه فاق النيرين بحسبان إلهي روح روحه وضريحه بعرف شال من صلاة ورضوان عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining mashhur so'zlari bor edi. Har bir insofli, har bir haqni tan oladigan g'ayri din borki, payg'ambarimizni tarixlarini o'rgangach aniq islomga kiradi deganlar. Mana hozir mavlidda aytilgan payg'ambarimizning kamtarinliklari, o'zlari sut sog'ganlari, kiyimlarini yamoq qilganlari, uy ahliga yordam berganlari, oddiy eshakmi yo xachirmi, qaysi to'g'ri kelsa ulovni minib ketganlari, mana shu payg'ambarimizni kamtarinliklarini o'qigan mustashriq olimlarning insofliklari islomga kirib aytgan ekanki, agar bu o'zini nafsi uchun mana shu shuhrat qozonish uchun mana shu ishlarni qilganida bunaqa kamtarona hayotni kechirmagan bo'lardi. Hatto bir mustashriq aytadiki, payg'ambar alayhissalomni bitta sunnatlarini agar hozir ihyo qilganimizda ancha muammolarimiz yechilgan bo'lardi. U sunnat Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oddiy fuqaroga ham vaqt ajratganlari, oddiy ummatlariga ham vaqt ajratganlari. Rahbarlar, korxona rahbarlari bo'lsin, bir tashkilot rahbarlari xodimlarini so'zini tinglaganida edi, ancha muammolar hal qilgan bo'lardi degan ekan. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlariga xos bo'lgan xususiyatlar va uzot sallallohu alayhi va sallamning sifatlari haqida so'zlab berishlik uchun so'z navbatini Muhammadjon akaga beramiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa hamd va sanolar, uzotning oxirgi payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, sahoba va ahli baytlariga va ularning ortidan qiyomat kunigacha yaxshilik ila ergashganlarga salovat va salomlar bo'lsin. Ammo ba'd. Alloh taolo o'zining eng suyukli va oxirgi payg'ambari bo'lmoq Muhammad sallallohu alayhi va sallamga cheksiz in'omlar bergan bo'lib, u zotga berilgan xususiyatlar biror bir muqarrab farishta va yoki sharafli nabiyga ham berilmagandir. Alloh taolo u zotni bu dunyoga kelishlaridan ilgari va bu dunyoga kelib hali payg'ambar etib yuborilmaslaridan avval ham bir qancha xususiyatlar bilan ajratgandir. Va hech bir shubhasizki, u zot qiyomat kunida hamd bayrog'ining sohibi, buyuk shafoat egasi, barcha ummatlar ustidan guvohlik beradigan, biz islom ummati ustidan ham guvohlik beruvchi zotdirlar. Insonlardagi yaxshi xislatlar ikkiga bo'linadi. Birinchisi dunyoviy xislatlar bo'lib, ular insonning xilqati va fitratidan kelib chiqadi. Ikkinchisi diniy xislatlar bo'lib, ular esa kasb qilib olinadi. Mana shunisini qilgan inson maqtovga sazovor bo'lib, bu bilan Allohga qurbat hosil qiladi. Birinchisi faqat xilqatdagina bo'ladiganlari, bularga kishi o'z xohishi yoki harakati ila erisha olmaydi. Misol uchun o'z xilqatidagi mukammallik, suratni chiroyliligi, zehnni o'tkirligi, tilning fasohati, sezgi va a'zolarning kuchliligi, harakatlarning mo'tadilligi, nasabning sharafi, qavmning azizligi va inson o'zi tug'ilgan yerning afzaliyati shular jumlasidandir.
Yana insonni hayot zarurati majbur etadigan ovqat, uyqu, kiyim, maskan, uylanish, mol va obro ham shu yuqoridagi bo'limga taalluqlidir. Lekin mana shu xislatlar bilan taqvoni niyat qilib, badanni bu yo'lda yurishiga mana shu ishlar bilan yordamlashilsa va bu ishlar me'yorida shariat qoidalari asosida bo'lsa, bular ham uxroviy savob olinadigan xislatlarga kiradi. Ikkinchisi, endi uxroviy kasb qilib olinadigan yaxshi xislatlarga kelsak, bular oliy xulqlar va shar'iy odoblardan iboratdir. Diyonat, ilm, halimlik, sabr, shukr, muruvvat, zuhd, tavozu, kechirimlilik, iffat, saxovat, shijoat, hayo, viqor, rahmdillik, chiroyli odob va muomala va shu kabi xulqlar bo'lib, bularning barchasi husni xulq deb ataladi. Shuning uchun ham u zot sallallohu alayhi va sallam men xulqlarni kamoliga yetkazish uchun yuborildim deb aytganlar. Gohida biz aytgan xulqlar ba'zi odamlarning asli tabiati va xilqatida bo'ladi. Ba'zilarida esa bunday bo'lmaydi va uning keyin o'zi kasb qilib oladi. Lekin ularning bir bo'lagi bo'lsa ham uning asli xilqatida bo'lishi shartdir. Mana shu biz aytgan xulqlar bilan Allohning roziligi va oxirat qasd qilinmas ekan, bu xulqlar dunyoviy xulqlar bo'lib qolaveradi. Aqlli kishilarning barchasi mana bu xulqlar go'zallik va fazilatlar ekaniga ittifoq qilishgan. Garchi ular go'zallik va afzalliklarni keltirib chiqargan omillar haqida ixtilof qilishgan bo'lsa ham, biz aytib o'tganlarimiz kamol va jamol xislatlari bo'lib, agar ulardan biri yoki ikkitaginasi qaysi zamonda bo'lishimizdan qat'i nazar bizlarni birimizda bo'lib qolsa, masalan nasl nasab, chiroyli, quvvat, ilm, halimlik, shijoat yoki kechirimli bo'lish kabilar u kishiga bu katta sharaf bo'lib, uning qadri oshib ismi zarbi masal bo'ladi. Va garchi bu xulqlarning egasi uzoq tarixda vafot etib ketgan bo'lsa ham, qalblarda unga nisbatan ulug'vorlik va buyuklik sifatlari o'rnashib qoladi. Mana shu xislatlarning barchasi jamlangan zot Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qanchalar ulug' ekanlarini bilib olavering. Bu xislatlarni sanab adog'iga yetib bo'lmaydi. Ularni so'zlar bilan ifodalash ham qiyin. Bu xislatlarga kasb bilan ham, urinishlar bilan ham yetish mumkin emas. Bularning barchasi faqatgina oliy ulug'vor zot Allohning maxsus inoyati ila bo'lgandir. Bular nubuvat va risolat fazilati, Allohga chin do'stlik va muhabbat, isro, hech kim ko'rmagan narsalarni ko'rsatilishi, vahiy, shafoat va vasila, fazilat va ulug' daraja, maqtalgan maqom, buroq va me'roj, qizil va qoraga payg'ambar etib yuborilishlari, anbiyolarga namoz o'qib berishlari, payg'ambarlar bilan ularning ummatlari orasida guvohlikka o'tishlari, odam bolasi sayyidi ekanliklari, hamd bayrog'ini sohibi ekanlari, xushxabar va ogohlantirishlari, arsh egasi huzuridagi maqomlari, omonatdorliklari, hidoyatga boshlashlari va olamlarga rahmat etib yuborilganliklari. Alloh tomonidan u zotga rozilik berilgani, Kavsar berilgani va so'zlarini inobatga olinishi, ne'matlarni u zotga to'liq qilib berilgani, o'tgan va kelasi kamchiliklari avf qilinishi, ko'ksilarini keng qilinishi, og'irliklarni olib tashlanishi, nomlarini ulug'lanishi, zafar izzati, sakinat nozil qilinishi va farishtalar bilan quvvatlanishlari shular jumlasidandir. Kitobu Hikmat, Fotiha surasi va bu Qur'onni u zotga berilishi ummatni poklaganliklari, Alloh taolo va farishtalar u zotga salovat aytishi, odamlar orasida Alloh bildirgan narsa ila hukm yuritishlari va ulardan og'irliklarni tushirib tashlashlari, duolari qabul ekani, jamoat va tilsiz hayvonlarni u zotga gapirishi, o'liklar u zotni ovozlarini eshitishi, barmoqlari orasidan suv otilib chiqishi, oyni ikkiga bo'lishlari, dushmanlari qalbiga qo'rqinch solinishi ila u zotga zafar berilgani, g'ayb narsalarni bilishlari, bulutning soya qilishi, toshning tasbih aytishi, kasal bemorlarni tuzatishlari va insonlardan himoya qilinganlari. Bularning barchasini hisoblab tugatib bo'lmaydi va uni ilmini faqatgina u zotga bularni in'om etgan Allohgina ihota qila oladi. Bundan tashqari u zotga oxiratda hurmat manzillari,
buyuk darajalar, saodat martabalari, go'zallik va undan da ziyoda narsalarni hozirlab qo'yilgandir. Bularning barchasi aqlga sig'maydi va uni xayollar tasavvur qila olmaydi. Demak, Alloh taolo tarafidan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga berilgan xususiyatlarni 3 qismga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi, u zot sallallohu alayhi va sallam dunyoga kelishlaridan avval ularga berilgan xususiyatlar. Ikkinchisi, bu dunyoga kelganlaridan keyin payg'ambar etib yuborilishlaridan avvalgi xususiyatlar. Buni ulamolar irhosot deb atashadi. Va payg'ambar qilib yuborilganlaridan keyin u zotni payg'ambarliklarini tasdiqlovchi g'ayrioddiy xususiyatlar, buni ulamolar mo'jiza deb atashadi. Uchinchisi, oxirgisi, qiyomat kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga maxsus berilajak ne'matu in'omlardir. Quyida bu xususiyatlarga bir qancha misollar keltirib o'tamiz. Buxoriy Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Bani Odamning bu odamning asrlar osha eng yaxshi zamonida payg'ambar qilib yuborildim. Hozir men turgan zamonda payg'ambar bo'ldim dedilar. Imom Muslim va Termiziylar Vosila ibn Asqu'dan rivoyat qilib keltirishgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh Ibrohimning farzandlaridan Ismoilni tanlab oldi. Ismoil farzandlaridan Bani Kinonani tanlab oldi. Bani Kinonadan esa Qurayshni tanlab oldi. Qurayshdan Bani Hoshimni tanlab olib, Bani Hoshimdan esa meni tanlab oldi dedilar. Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi va sallam men nikohdan chiqarilganman. Odam atodan to ota-onam meni dunyoga keltirgunlaricha zinodan chiqarilmaganman va johiliyat zinosidan menga biror narsa tegmagan dedilar. Anas ibn Malik roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yoshliklarida bolalar bilan o'ynab yurganlarida u zotning oldilariga Jabroil keldi. U zotni ushlab yotqizdi va qalblarini, ko'kslarini yorib, qalblarini chiqardi-da, undan bir qotgan qonni chiqarib oldi va bu sendagi shaytonning nasibasi dedi. So'ngra Zamzam suvi bilan bir tillo idish keltirib uni yuvdi, keyin uni to'g'irlab joyiga qaytarib qo'ydi. Anas roziyallohu anhu, men u zotning ko'kliklarida o'sha tikilgan izni ko'rganman, dedilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda u zot sallallohu alayhi va sallam menga dushmanlarga qo'rqinch solinishi ila nusrat berildi, menga purma'no so'zlar berildi. Uxlab yotgan edim, menga yer xaziralarining kaliti keltirib oldimga qo'yildi, dedilar. Ali roziyallohu anhu dedilar, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni yuvganimda mayitni bo'ladigan narsa bormikin deb qaradim va hech narsa topmadim. Shunda tirik va mayit holingizda ham xushbo'ysiz dedim. Abu Bakr vafotlaridan keyin u zotni o'pganlarida ham shunday deganlar. Oyisha roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda u zot sallallohu alayhi va sallam meni ikki ko'zim uxlaydi, qalbim uxlamaydi dedilar. Dorimiy Nasoiy Ibn Mojir rivoyat qilgan hadisda, Termiziy sahih deb aytgan hadisda, Ibn Hibbon va hokimlar rivoyat qilgan hadisda Mus'ab ibn Sa'd otalari Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu dan rivoyat qiladi. Ey Allohning rasuli, odamlarning qaysilari eng ko'p sinaladilar dedim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, anbiyolar, so'ng eng yaxshilari va yaxshiroqlari kishi diniga qarab sinaladi dedilar. Anas roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Abu Zar roziyallohu anhu shunday hadis aytdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkada ekanimda uyimning tomi ochildi-da, Jabroil tushib keldi va ko'ksimni yordi, so'ngra uni Zamzam suvi ila yuvdi, so'ngra iymon va hikmat to'ldirilgan tillo idish keltirdi-da va uni qalbimga quydi, so'ng uni yopib qo'ydi, keyin qo'limdan tutib meni osmonga olib chiqib ketdi deyilgan. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, men qiyomat kunida odam bolasining sayyidiman. Qabr ham birinchi men uchun yoriladi va men eng birinchi shafoat qiluvchiman va shafoati qabul qilingan birinchi kimsa bo'laman dedilar. Albatta sirat kitoblariga to'qima va o'ti zaif hadislarning kirishi u zot sharif haqidagi noto'g'ri tasavvur paydo bo'lishiga sabab bo'ladi
va Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sifatlari va xulqlari haqidagi haqiqiy suratni to'sishga olib boradi. Chunki siyratning mavzusi Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning zotlariga bog'liqdir. Haqiqiy suratning yo'qolishidan kelib chiqadigan yomon oqibatlarni esa har bir oqil musulmon yaxshi biladi. Bunga misol keltirishimiz mumkin. Xususiyat haqida yozilgan kitoblarning birida Hind ibn Abu Xolida roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni sifatlab shunday deydi. U zot sollallohu alayhi va sallam doim ma'yus edilar. Bu kitobning boshqa bir yerida esa shunday deyilgan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam doim ochiq chehrali edilar. Bu bir-biriga zid ikki holat bo'lib, qanday qilib inson bir vaqtning o'zida ham doim ma'yus va doim xursand bo'lishi mumkin? Doimiy mahzunlik haqidagi bu rivoyat u zotning ochiq chehralikka chaqirganliklari va kishi birodarining yuziga tabassum bilan boqishi haqidagi ko'pgina sahih hadislarga ziddir. Shuning uchun ham bu hadis sahih emas. Sanadida tanilmagan kishilar bor. Qanday qilib u zot doim ma'yus bo'ladilar vaholanki Alloh u zotni dunyoning mahzunliklari va uning barcha sabablaridan saqlagandir. Sanad bu islom ummatining xususiyatlaridan bo'lib, Abdulloh ibn Muborak albatta sanad dindandir. Agar sanad bo'lmaganida edi, xohlagan kishi xohlaganini ayta berar edi deganlar. Qozi Iyoz bilginki, eng avvalo hadisning tayanchi sanadidir. U bilan uning sahihligi, muttasilligi bayon bo'ladi. Ibn Asir bilginki, hadisning sanadi asldir va ungagina suyaniladi va u bilan uning sahih yoki noto'g'ri ekanligi bilinadi deganlar. Mavlud va Xasoys kitoblarida keltirilgan ba'zi ma'lumotlarni Nabiy sallallohu alayhi va sallamni nurdan yaratilganligi haqidagi hadis to'qima mavzu bo'lib, Muslim rivoyat qilgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam malaikalar nurdan yaratilgandir, iblis o'tdan yaratilgandir, Odam alayhissalom esa sizlarga sifatlangan narsadan yaratilgandir deganlar. U zot sallallohu alayhi va sallamning soyalari yo'qligi haqidagi ma'lumotlar ham ishonchsiz ma'lumotlardir. Umar roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda u zot sallallohu alayhi va sallam meni nasorolar ibn Maryamni haddan ortiq yolg'onlar bilan maqtagani kabi haddan ortiq maqtamanglar. Albatta men bir bandaman, balki Allohning quli va rasuli deb aytinglar dedilar. Imom Zahabiy shunday dedilar. U kishini yozgan kitoblari juda nafisdir, eng ulug'i va sharaflisi shifo kitobidir, biroq hadis fanida izlanishlari yo'q. Bu ilmni tushunmaydigan imom kabi bu kitobni to'qima hadislar ila to'ldirmaganlarida edi, juda yaxshi bo'lar edi. Alloh taolo u kishini go'zal niyatlari uchun savob bersin va shifo ila naf keltirsin. Haqiqatda shunday ham bo'ldi. Yana u kitobda haqiqatdan uzoq ta'villar ham anchaginadir. Nabi sallallohu alayhi va sallamni Qur'ondagi madhlari, maqtovlari oldida hadislarga hech qanday hojat yo'q. Mutawatir hadislar turganida ohad hadislarga hojat yo'q. Sahih sanadli hadislar turganida esa o'ta zaif hadislarga hech qanday hojat yo'qdir. Shuning uchun biz sirat haqidagi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xususiyatlari haqida ishonchli ulamolar o'z kitoblarida keltirgan muhaqqiq ulamolarning gapiga tayanishligimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Subhanakallohumma va hamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Rahmat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga xos bo'lgan xususiyatlar haqida ilmiy suhbatingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Alloh kelajakdagi ilmiy ishlaringizda o'zi barakotlar yog'dirishini Allohdan so'rab qolamiz. Hammamizga ma'lumki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam olib kelgan yo'l har bir o'sha yo'lda yurgan insonni baxtiyor va saodatmand qiladigan, hammaga xursandchilik ulashadigan armug'on, Alloh tomonidan in'om qilingan tuhfa hisoblanadi. Zero payg'ambarimiz muborak hadisda qattaraktukum alal baydoi layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Men sizlarni tuni kunidek yorug' bo'lgan yo'lga solib ketyapman. Bu yo'ldan faqatgina halokatga uchraydigan insonlargina adashadi deganlar.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni bizga qilgan armog'onlarini aslida sanab sanog'iga yetib bo'lmaydi. U kishining bizlarga olib kelgan hadiyalari, sovg'alari, to'g'ri yo'lga boshlashlaridagi ma'lumotlar, irshodotlarni sanaydigan bo'lsak, vaqt ham yetmaydi. Hozir aynan mana shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ummatga qilgan armug'onlari haqida qisqacha suhbat qilib berishliklari uchun so'z navbatini Anvar domlaga beramiz. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah sallallohu alayhi vasallam. Aziz mehmonlar, muhtaram ustozlar, ijozatingiz bilan bugungi anjuman dasturiga kiritilgan ushbu maqolani o'qib eshittiramiz. Risolai Muhammadiyaning 6 armug'oni va ularning insoniyat tarixidagi ta'siri. Muhammad alayhi salom payg'ambar bo'lib kelganlardan keyin islom ta'limotlari tufayli olam butunlay o'zgarib ketdi. Insoniyat qurg'oqchilikdan serobchilikka, qahraton qishdan gullab yashnagan bahor fasliga o'tdi. Odamlarning tabiat ham o'zgardi. Qalblar Allohning nuri ila munavvar bo'ldi. Inson o'zi avval bilmagan yangi lazzatni, ya'ni iymon halovatini topdi. Misli ko'rilmagan huzur halovatga yetishdi. Toshdek qotgan qalblar iymon harorati ila jonlandi. Aqllarga nur, qalblarga surur kirdi. Insoniyat jaholatdan ma'rifat tomon yuzlandi. Mag'rib va mashriq, arablar va ajamlar, Misr va Shom, Turon va Eron, Afrika va Andalus, Hindiston va Jazoir barcha-barchasi islomiy fayzdan bahramand bo'ldi. Risolai Muhammaddan boshlab yangi olam boshlandi. Bu risolat insoniyatga yangi ruh, yangi harakat, himmat, orzu, izzat va karomat, to'g'ri maqsad, oliy maqom g'oya berdi. Ushbu armug'onlar tufayli insoniyat yangicha ulug'vorlikka, madaniyatga, dunyo qarashga, ixlosga ega bo'ldi. Risolai Muhammadiya jahiliyat botqog'iga botgan, zalolatga ketgan, halokat jar yoqasiga kelib qolgan insoniyatni muqarrar o'limdan qutqarib qoldi. Bir-biriga yov bo'lgan, bir-birining qoniga tashna bo'lgan odamlarni do'st, birodar tutintirdi. Qur'oni Karim ushbu manzarani hech bir rassom, adib, rivoyatchi yoki tarixchi tasvirlay olmaydigan darajada aniq tasvirlab bergan. Bismillahirrahmanirrahim. Va Allohning sizga bo'lgan ne'matini eslang. Bir vaqtlar dushman edingiz, bas qalblaringizni ulfat qildi. Uning ne'mati ila birodar bo'ldingiz. Olovli jar yoqasida edingiz, undan sizni qutqardi. Risolai Muhammadiyaning insoniyat tarixidagi bu ulkan xizmatini qalam bilan, lug'aviy qudrat bilan va bayoniy salohiyatdan vasf qilib bo'lmaydi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambar etib yuborilgan zamonda insoniyat ijtimoiy va axloqiy tushkunlikda edi. Butparast edi. Xamr qimor fahshga ruju qo'ygan edi. Zulm istibdodga asir edi. Yosh qizchalarni tiriklay kumushgacha borib yetgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning o'zlari ushbu holatni shunday tasvirlaganlar: "Men va mening ummatim xuddi olov yoqib o'tirgan odam hamda o'sha olovga kelib tushayotgan kapalaklarga o'xshaymiz. Men sizning belbog'ingizdan tutib turaman, sizlar esa o'zingizni olovga urasiz." Xullas, jahiliyatning poydevori o'z o'rnidan ko'chgan, hatto parchalanib ketgan edi. Uni isloh qilishdan umid yo'q edi. Insoniyat o'zining qismati ne kechishini kutar edi. Ana shunday bir paytda Muhammad sallallohu alayhi va sallam yuborildilar va u zotga "Biz seni faqat olamlarga rahmat qilib yubordik" deb nido qilindi. Risolai Muhammadiyaning 6 armug'oni va ularning insoniyat tarixidagi ta'siri. Endi Risolai Muhammadiyaning bashariyatni isloh qilish, to'g'ri yo'lga boshlash, uyg'otish va rivojlantirish uchun taqdim qilgan ko'plab arg'umonlardan 6-tasini zikr qilib o'tamiz. Birinchisi, pok va ravshan tavhid aqidasi. U zot sallallohu alayhi va sallamning eng ulkan armug'onlardan biri insoniyatga pok va ravshan tavhid aqidasini taqdim qilganlaridir. Bu mo'jizaviy aqida barcha botil olahalarni parchalab tashladi.
Inson o'zi yasagan narsalarga sig'inar, ulardan qo'rqar edi. U nafaqat oy, quyosh, tog'larga, suvga, daraxtga, hayvonga, arvohlar va shaytonlarga, balki hasharot va qurt qumursqalarga ham sajda qilar edi. Insonning butun hayoti turli vasvasalar, xom xayollar va himalar, alg'ov-dalg'ov fikrlar bilan o'tar edi. Tabiiyki, natijada u qo'rqoq, zaif, beqaror kimsaga aylanib qolgan edi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam ana shunday ayanchli holga tushib qolgan insoniyatga pok, daqiq, sodda va oson ravishan tavhid aqidasini armug'on etdilar. Bu aqida ila insoniyat barcha xavf va qo'rqinchlardan qutulib, faqat Allohdan qo'rqadigan bo'ldi. Inson qazoi qadarning har bir yaxshi yu yomoni faqat Allohdan ekaniga, u zotning yagona o'zigina bashariyatning barcha ehtiyojlarini qondirishiga aniq ishondi. Ushbu yangi ma'rifat tufayli uning nazarida butun olam o'zgacha bo'ldi. U barcha qullik va qaramlikdan ozod bo'ldi. Fikrni chalg'itadigan barcha narsalardan qutuldi. U o'zining kimligini angladi, Robbini tanidi, xoliqiga itoat qilib, uning amrlarini bajarishga o'tdi va shu bilan insoniylikning ulug' sharafiga erishdi. Ushbu tuhfa risolai Muhammadiyya insoniyatga hadya qilgan tuhfalarning eng qimmatlisi bo'ldi. Endi ikkinchisi insoniyatning birligi va bashariyatning tengligidir. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning olamga taqdim qilgan ikkinchi armug'onlari insoniyatning birligi, bashariyatning tengligidir. Bungacha odamlar turli xalqlar, qabilalar, irqlar va tabaqalarga bo'linar edi. Ulardan ba'zilari oliy, yuqori tabaqa, boshqalari past, quyi tabaqa hisoblanardi. Ular orasidagi tafovut juda katta bo'lib, ba'zan inson bilan hayvon, hur bilan qul va hatto obid bilan ma'bud orasidagi tafovutga teng kelar edi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam uzoq davom etgan sukunat va zulmatdan so'ng butun olamga go'yo shunday xitob qildilar. Ey odamlar, sizning Robbingiz birdir, sizning otangiz birdir. Barchangiz odam avlodisiz. Odam esa tuproqdandir. Allohning huzurida eng mukarramingiz taqvodorrog'ingizdir. Arabning ajabdan taqvodan boshqa fazli yo'qdir, dedilar. Ushbu e'lon o'zida ikki haqiqatni mujassam qilgan bo'lib, ikkisi ham eminlik va tinchlikning asosiy tayanchidir. Barcha zamon va makonlarda shu ikki asosda tinchlik bo'lgan. Ularning biri Robbning birligi, ikkinchisi esa bashariyatning birligidir. Inson insonga ikki taraflama birodardir. Biri Robbning birligi uchun, ikkinchisi otaning birligi uchundir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu boqiy kalimalarni vidolashuv hajida e'lon qilgandilar. Uchinchisi insonning mukarramligi va ulug'ligi. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning bashariyatga taqdim qilgan uchinchi ulkan armug'onlari insonning mukarramligi va ulug'ligidir. Risolai Muhammadiyadan avval inson xorlik va zorlikning eng tuban darajasiga tushgan edi. Yer yuzida undan haqirroq narsa yo'q edi. Insonning qoni va go'shti but sanamlarga, hatto hayvonlarga qurbonlik qilinar edi. Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam insoniyatga uning sharafini, obro'-e'tiborini va qadr-qimmatini qaytarib berdilar. Insonning ushbu borliqdagi eng aziz va mukarram mavjudot ekanini, eng qimmatbaho javhar ekanini e'lon qildilar. Zero insondan ko'ra muhabbatga, muhofazaga haqliroq va loyiqroq hech narsa yo'qdir. Islom insonning martabasini eng yuqori nuqtaga ko'tardi va Alloh taolo Qur'oni Karimda bu haqda shunday marhamat qiladi. Va tahqiq biz bani odamni aziz va mukarram qilib qo'ydik. Ularni quruqlik va dengizda ulovlar ko'tardik. Pok narsalardan rizqlantirdik va o'zimiz yaratgan ko'p narsalardan mutlaqo afzal qilib qo'ydik. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Allohning rahmatiga erish uchun bani odamga rahim ko'rsatishni asosiy shart qilib qo'ydilar. Rahman rahim qiluvchilarga rahim qilur. Sizlar yerdagi bandalarga rahim qilsangiz, osmondagi zot sizlarga rahim qilur, dedilar. Risolai Muhammadiyadan avval bir odamning shahvati, havoi nafsining bahosi minglab, yuz minglab odamlarning jonidan qimmatroq va yuqoriroq edi. Bir mustabid zolim istagan yurtini vayron qilib, xalqlarini qul qilishi hech gap emas edi. U o'zining paskash niyatiga erishish yo'lda odamlarni o'ldirib, nasllarni va hosillarni yanchib,
hol quruqni payxon qilib bitirishi hech gap emas edi. Ana endi armug'onning 4-chisi bu umidsizlik va shumlanishga qarshi kurash, insonlarda orzu umidni va o'ziga ishonch ruhini tiriltirish. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning olamga taqdim qilgan 4-chi buyuk armug'onlari umidsizlik va shumlanishga qarshi kurash va insonda orzu umidni va o'ziga ishonch ruhini tiriltirish bo'ldi. Islomdan oldin insoniyat Allohning rahmatidan noumid edi. Turli dinlar insonni azaldan osiy va gunohkor deb hisoblar. Masih alayhissalom ana o'sha gunohlar uchun kafforat va qurbon bo'lgan degan tushunchani olg'a surar edi. Natijada bu e'tiqod millionlab kishilar qalbiga shumlanish, kelajakdan va ilohiy rahmatdan noumidlik ruhini singdirdi. Ana shunday bir vaqtda payg'ambar alayhissalom yangi tug'ilgan insonning pok-pokiza ekanligi, unga hali biror narsa bitilmagani, unga eng go'zal narsalar naqsh qilinishi, eng go'zal yozuvlar yozilishi mumkinligini e'lon qildilar. Har bir inson o'z hayotini o'zi boshlashi, savob, gunoh va jannat va do'zax uning amaliga qarab bo'lishini e'lon qildilar. Qur'oni Karim inson faqat o'z amali uchungina mas'ul bo'lishini, qilgan ishiga qarabgina savob yoki iqob olishini ta'kidladi. Hech bir yukli jon boshqaning yukini ko'tarmas. Har bir insonga o'z qilgandan boshqa narsa yo'q va albatta uning sa'yi harakati tezda ko'rinar, so'ngra jazo mukofoti unga to'liq berilar. Ushbu e'lon insonning o'z tabiatiga va tabiiy imkoniyatlariga nisbatan yo'qolgan ishonchini qayta tikladi. Inson o'ziga islom bergan azimat, himmat va quvvat ila o'z kelajagini va butun bashariyat kelajagini barpo qilishga kirishdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam ma'siyatlar, gunohlar, xatolar va adashuvlar inson hayotidagi o'tkinchi narsalar ekanini, inson ularni bilmasdan g'ururga ketib tushunmasdan shaytonning ig'vosiga uchib, havoyi nafsning quyiga tushib qolishini e'lon qildilar. U zot yaxshilik, gunohni e'tirof qilish, afsus, nadomat kabi hislatlar insonning javharida borligini va Allohga yolvarish, tazarru qilish va gunohdan butunlay qaytishga azmu qaror qilish insonning sharafi va odam otodan qolgan meros ekanligini ham e'lon qildilar. 5-chisi din va dunyoni jamlash, tarqoq saflarni hamda tijoriy jamoalarni birlashtirish. Muhammad sallallohu alayhi va sallam insoniyatga taqdim qilgan 5-chi buyuk armug'on din va dunyoni jamlash, tarqoq saflarni jipslashtirish hamda tijoriy jamoatlarni birlashtirish bo'ldi. Islomdan boshqa barcha diyonatlar inson hayotini ikki qismga, din va dunyoga ajratar edi. Din va dunyo ahli bir-birlaridan ajralibgina qolmay, balki oralarda qalin to'siq ham bor edi. Ikki tomon bir-biriga mutlaqo zid qo'ylar, ularning har biri din bilan dunyo o'rtasida husumat bor deb bilar edi. Inson bu ikkisidan birini tanlamoqchi bo'lsa, albatta ikkinchisidan voz kechish kerak deb hisoblashar, bir vaqtning o'zida ikki kemaga minish mumkin emas deyshar edi. Bu dunyoda moddiy muvaffaqiyatga erishish uchun oxiratni boy berish, Allohdan yuz o'girish kerak deb o'ylashar edi. Ularning fikricha diniy va axloqiy ta'limotlarni tark qilmay turib hech narsaga erishib bo'lmas, tarki dunyo qilmay turib esa dindor bo'lish mumkin emasdek edi. Shu tariqa inson moddiy ehtiyojlarni qondirishni, lazzatlanishni qoralaydi deb o'ylab qoldi. Natijada ko'plab aql zakovat va ilmu irfon sohiblari dindan yuz o'girib dunyoga yuz tutdilar. Din bilan dunyo orasidagi ushbu ajralish din arboblari bilan dunyo ashoblari orasidagi o'zaro dushmanlik, xudosizlik va dinsizlikka keng yo'l ochdi. Buning birinchi qurboni g'arb mamlakatlari bo'ldi. Keyingi qurboni esa unga fikr, madaniyat va ilmda qaram bo'lgan xalqlar bo'ldi. Ammo risolai Muhammadiya har qanday amal va axloqning asosida niyat, maqsad yotishini e'lon qildi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam amallar niyatga bog'liqdir. Har bir kishiga niyat qilganiga yarasha bo'ladi dedilar. Ba'zi ulamolar ushbu hadisning sharhida quyidagilarni keltirishadi. Hozirgi kunimizgacha fizika va ximiya olimlari ana shu moddalarni birlashtirish asnosida oltin yaratishni ko'p tajriba qilib ko'rishdi. Hanuz u niyatlarga yetishgani yo'q. Lekin bizning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aytgan ushbu amallar niyatga bog'liqdir hadislari har qanday amalimizni ana o'sha oltin amalga aylantirishini aytishdi. Demak, inson nafaqa-yu ro'zg'or uchunmi, boshqa maqsaddami, ko'chaga chiqadimi,
har birida niyatini to'g'rilab, Allohning roziligi va Rasulining sunnatiga muvofiq qilsa, albatta u o'sha amalini oltinga aylantirishini aytishdi. Ixlos bilan Alloh roziligi uchun Allohning amriga bo'ysunib qaytargandan qaytarib qilingan har bir amal Allohga qurbat hosil qilish vositasidir. Ana o'sha vosita ila iymonning oliy maqomlariga, dinning yuksak martabalariga yetish mumkin bo'ldi. Niyatga qarab har qanday tabiiy, moddiy yoki boshqa ehtiyojlarni halol qondirish ibodat hisoblanadigan bo'ldi. Bu ulkan armug'on tufayli din bilan dunyo orasidagi ajralish yo'qoldi. Doimiy husumat va adovatda bo'lib kelgan bu ikki narsa bir-birilarini do'stlashdi. U zot insoniyatni ikki bir-biriga qarama-qarshi jabhadan qutqarib, iymon va savob, bashariyatga mehr, Alloh roziligini tilab qilish jabhasiga birlashtirdilar. Butun ummatni ushbu jamlovchi duo ostida birlashtirdilar. Robbimiz bizga dunyoda ham yaxshilikni, oxiratda ham yaxshilikni bergin va bizni do'zax azobidan saqlagin deb. Ushbu armug'on tufayli inson bir-biriga do'st bo'ldi. Adovat o'rnini sadoqat egalladi. Bu ulug' yo'lda podshohlarni faqirlar jandasida, zohidlarni podshohlar ziynatida, hilm tog'lari yu ilm ummonlarini, tunda obidlar va kunduzi otliqlarni ajoyib bir uyg'unlikda ko'rish mumkin. Mana endi o'sha armug'onning 6-chisi va oxirgisi maqsadu g'oya amal va kurash maydonini tayin qilish bo'ldi. Risolai Muhammadiyaning insoniyatga armug'on etgan 6-chi ulkan xizmati maqsadu g'oya amal va kurash maydonini tayin qilib berilishi bo'ldi. U zot insonni o'ziga munosib maqomga qo'ydilar. Unga kuch-quvvat va imkoniyatlarni eng to'g'ri va foydali yo'lga sarflashni o'rgatdilar. Risolai Muhammadiyadan avval insoniyat o'z maqsadini aniq bilmas, qay tarafga yuzlanishni idrok eta olmasdi. Borar joyi qayerdaligini ham anglamas edi. U o'z kuch-quvvatini, imkoniyatlarini qanday tasarruf qilishni ham bilmas edi. Jahiliyat davridagi inson uchun eng oliy maqom ko'proq mol va dunyoli bo'lish, yaxshi taom va chiroyli kiyimga ega bo'lish edi. Muhammad alayhissalom kelib, insonning haqiqiy maqsadini va asl g'oyasini uning ko'z oldiga keltirib qo'ydilar. U zoti baborakot insonning mehnati, sa'yi harakati qobiliyati, orzu niyati qay tomonga yo'nalgan bo'lishi kerakligini ko'rsatdilar. Bu maqsad Allohni tanish, uning sifatlarini, qudratini, hikmatini bilish, osmonlar va yerning kengligini, ulug'ligini, abadiyligini anglash, iymonga erishish, Allohning roziligini qozonish, uning qadaridan rozi bo'lish, qurbatning oliy darajalarga yetish, halollikka, tavoziyga, tinchlikka, bunyodkorlikka intilish, insoniyat kelajagi va ravnaqiga xizmat qilish va shu yo'l bilan hatto muqarrab farishtalar ham erisha olmaydigan darajalarga erishishdir. Insonning haqiqiy saodati ana shudur. Insonning chinakam kamolati, qalbi va ruhining meroji ana shudur. Bu buyuk o'zgarishlar Muhammad alayhissalomning mo'jizalaridan, u zot qoldirgan izlardan biridir. Barcha va zamonlar va makonlarni qamrab olgan ilohiy rahmatning fayzidir. Shu bois Risolai Muhammadiyya Alloh taoloning insoniyatga ko'rsatgan cheksiz rahmatidir. U ulug' Alloh haq so'yladi. Astaizu billah va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Biz seni olamlarga rahmat qilib yubordik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat domla. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning armug'onlarini ummatlariga olib kelgan tuhfalarini chiroyli tarzda bayon qilib berganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Din ishlarida olib borayotgan barcha sa'y harakatlaringizda Alloh taoloning o'zi madadkor bo'lishini so'rab qolamiz. Muhtaram azizlar, mana shu yig'ilishimizga sababchi bo'lgan marhum ustozimizni ruhlarini shod qilish uchun Qur'on xatm qilingan. Hozir o'sha Qur'on xatmni nihoyalab berishlik uchun Hasan Qora akamizdan tilovat qilib berishlarini va ustozlarimizdan duo qilib berishlarini so'raymiz. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا الله bugungi qilingan xatmi Qur'onni mavludi nabiy munosabati bilan qilingan bu anjumanimizni o'zing dargohingda husn qabul aylagin. Hosil bo'lgan savoblardan, bundan hosil bo'lgan barakotlardan
barcha o'tgan payg'ambarlarni, xususan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni ruhi poklariga yetkizgan sahobiy ikromlar, tobiinlar, ahli bayt to qiyomatgacha yaxshilik bilan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ergashgan barcha ummatga, olimlarga, fozillarga, avliyolarga o'zing parvardigoro bu savoblardan ularni ham bahramand qilgin. Parvardigoro xatmi Qur'onni munosabati bilan, xatmi Qur'onni hurmati bilan barchamizni dunyo va oxirat hayotimizga o'zing barakot, yaxshiliklarni ato etgin. Parvardigoro o'zingni diningga o'zing quvvat bergin. Musulmon bandalaringga o'zing omad bergin. Mana shu o'qilgan xatmi Qur'onlardan, aytilgan salavotlardan payg'ambaring Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni haqlarida, u zotning siyratlarida aytilgan bugungi ma'ruzalardan, bularning hurmatidan parvardigoro o'zimizni, vatanimizni, aziz vatanimizni jannat makon qilgin. O'zimizni, xalqimizni o'zingning roziligingga erishadigan haqlardan qilgin. Parvardigoro buni uyushtirishda, bu mavludni tashkil qilishda xizmat qilgan aka-ukalarimizni, opa-singillarimizni dunyo va oxiratdagi ishlaydigan ulug' mansablarga, maqomlarga o'zing erishtirgin yo Robbi. Parvardigoro bundan keyingi hayotimizni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga, siyratlariga, u zotning hidoyatlariga muvofiq holatda o'tkazishga o'zing quvvat bergin. Parvardigoro yana ko'p marotaba, ko'p yillar nabiying Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning oylari Rabiul Anvar oyiga, bu oyga yana qayta-qayta kelib payg'ambaring Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'zimiz ham o'rganib, boshqalarga ham o'rgatib borishlikni Alloh taolo hammamizga tavfiq va hidoyatini bergin. Parvardigoro hammamizni dunyo va oxirat saodatiga erishtirgin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi va dawa'iha va afiyatil abdani va shifaiha va nuril absori va diyaiha va ala alihi va ashabihi ajma'in. Parvardigoro, xos bir holatda duo qilamiz. Mana bugungi savoblardan, hosil bo'lgan savoblardan hammamiz uchun aziz bo'lgan ustozimiz, pirimiz, shayximiz, murshidimiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini o'zing alohida bahramand qilgin. Qabrlarini pur nur aylagin, oxiratlarini obod qilgin. Qoldirib ketgan meroslarini to qiyomatgacha o'zlariga zaxira bo'lib borishini Alloh o'zing nasib etgin. O'zotni qoldirgan bu o'rgatgan ilmlariga, qoldirgan meroslariga amal qilib borishni bizlarga o'zing quvvat bergin. Ustozimiz qoldirib ketgan, o'rgatib ketgan, yo'lga qo'yib ketgan bu faoliyatni, bu holatni to qiyomatgacha Parvardigoro ziyoda bo'lib borishlikka o'zing tavfiq bergin. O'zing kamaytirmagin, ko'paytirgin yo Robbi. Allohumma salli ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni buyuk sahobalari Hasson ibn Sobit radhiyallohu anhu payg'ambarimiz haqlarida chiroyli she'rni yozganlarida atrofdagi sahobalar juda chiroyli she'r aytdingiz deganda Hasson ibn Sobit aytgan ekanlarki ma in madahtu Muhammadan bi maqolati lakin madahtu maqolati bi Muhammadin. Sizlar aytganday emas. Aslida men so'zim bilan Muhammad sallallohu alayhi va sallamni maqtamadim. Aslida so'zimni Muhammad alayhi salom bilan maqtadim. Mana Mavlud oyida bu 4-chi anjumanimiz o'z nihoyasiga yetyapti. Mana shu kunga qadar O'zbekiston musulmonlari ancha insonlar tomonidan minnatdorchilik, tashakkurlar izhor qilindi. Bu har joyda, qaysi joyda payg'ambarimiz haqlarida gapirilsa, mana shunday chiroyli kechadi. Bu anjumanlarni tashkil qilishda bosh-qosh bo'lgan hazratimizning merosxo'rlari va davomchilar ishlarini davom ettirayotgan Ismoil akamizga o'sha tomoshabinlar, tashqaridagi musulmonlar nomidan alohida minnatdorchilik izhor qilamiz. Alloh taolodan kelgusi yildagi mavlud oylariga yetkazib, payg'ambarimiz haqlarida mana shunday chiroyli anjumanlar uyushtirishligimizni Alloh bizga nasib qilishligini Allohdan so'rab qolamiz. Hammalaringizni, qadamlaringiz uchun Alloh ajrlar yozgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.